Odatda qizlar rasmga ko'p tushadi deyishadi, lekin mana yigitlar ham hech qolishmayapti. Sadulla, charchamadingizmi? Ha, uzr, haligi hisobot uydagilarga rostdan ham suratga olish jarayonidaman degan ma'noda. Qarang, surat bilan ovora bo'lib efir boshlanganini ham bilmay qolibmiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Xayrli kun barchaga. Bugun 18-noyabr, juma. Fursatdan foydalanib, bugungi sana tarixi haqida to'xtalib o'tsak. Masalan, Latviyada bugun mustaqillik bayrami tantana qilinadi. Darvoqe, bu sana nafaqat boshqa mamlakatlar, balki bizning yurtimizda ham o'ziga xos bir kun bilan tarixda muhrlangan. Ha, albatta, 18-noyabr O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun. Davlatimiz ramzi bo'lgan bayrog'imiz har birimiz uchun faxr va iftixor bag'ishlaydi. Ayniqsa sportchilarimiz xalqaro musobaqalarda g'alaba qozonganlarida bayrog'imiz ko'tarilganini ko'rib yoki biron bir mamlakatga sayohatga borganda bayrog'imizning xilpirab turganini ko'rganda shubhasiz hammamiz g'ururlanamiz. Darvoqe, go'zal, biz Shirchoy dasturini har bir juma sonida biron bir mamlakatga g'oyibona sayohat qilishnikni rejalashtirgandik-ku. Aha, bugun qaysi mamlakatga sayohat qilamiz? Bugun menimcha Xitoyga sayohat qilsak juda ham zo'r bo'ladi. O'zingiz ham xitoyliklarga o'xshab ketasiz menimcha. Rahmat. Bitta siz qoluvdingiz o'zi bu gap aytmagan. Bu albatta hazil edi. Chindan ham Xitoy o'z udumlari, madaniyatlari, urf-odatlari bilan butun dunyoga tanilgan. Aziz muxlislar, Shirchoy dasturining bugungi sonida ilk mehmonimiz ajoyib o'zgacha bir betakror ovoz sohibasi, ajoyib xonandamiz, estradamizning yorqin yulduzi xonanda Nargiz bo'ladilar. Assalomu alaykum Nargiz, xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? To'g'risini aytaman, mana studiyamizga kelganingizdan keyin qanaqadir bir nurli bo'lib ketdi. Juda ham chiroyli. Ko'z tegmasin sizga. Xursandman, rahmat. Mana o'zi studiyaga kelguncha radio efirlar orqali, tele efirlar orqali mana ko'chalarimizda ham o'zimizning milliy bayrog'imiz qabul qilingan kuni bo'lganligi uchun hamma yoqda shu haqda chiroyli so'zlar aytilib, ancha kayfiyatim o'zi ko'tarilib kelayotgandi. Mana studiyaga kelib, to'g'ridan-to'g'ri mana bayroqqa ko'zim tushdi. Juda ham quvonib ketibman va juda chiroyli, ajoyib, o'zim yaxshi ko'rgan boshlovchilarni ko'rib yana ham xursand bo'ldim. Bizda ham albatta bayramona kayfiyat. Bayrog'imiz qabul qilingan kunni eslasangiz kerak menimcha. Men o'zimni baxtli fuqaro deb hisoblayman, chunki mustaqilligimiz qabul qilingan kun va mana bayrog'imiz, gerbimiz, o'sha madhiyamiz qabul qilingan sanalar juda ham boshqacha g'urur, iftixor bilan juda ham bir boshqacha kunlar bo'lgan, ayniqsa men uchun. Biz o'shanda 8-sinf yo 9-sinfda o'qirdik, shu bayrog'imiz qabul qilingan kunda shu o'qituvchimiz olib kirib, ko'rsatib, katta bayroqni tanishtirganlar, mana yulduzchalarigacha, uni ranglari nimani anglatadi. Biz aynan o'sha kuni o'qituvchimiz tanishtirayotgan kuni shu kim o'zarga, kim ko'proq eslab qolish kerak, hozir o'qituvchimiz qanday narsani ta'riflab berdim sizlarga, kim aytadi desa, aytib berish uchun tayyorlanganmiz. Bayramona bir quvnoq kayfiyatda, hozir eslasam o'sha kunlarda ko'zimga yosh keladi nasib qilganiga. Va shunaqa chiroyli tarixiy kunni bizni yoshligimiz bilan bog'liq bo'lganiga va shunga guvoh bo'lganimizga juda ham o'zim baxtli his qilaman. Mana hozir maktab davrlarini esladingiz, maktabda qanday baholarga o'qigansiz? Maktabda to'g'risini aytsam, 4-5 baholarga o'qiganman. Iloji boricha 5 olishga harakat qilardim, lekin haqiqatdan 4 oladigan fanlarim ham bo'lgandi. Endi hammada bo'lsa kerak, sir bo'lmasin. Ximiya, fizika degan fanlar sal murakkab fanlar edi, lekin chet tili fanlardan 5 baholarga o'qisak ham, bu fanlardan sal 4 endi uch aralashib qolmasdi. Har bir bolani o'zini bolalikdagi orzusi bo'ladi har bir insonni. Sizni bolaligingizda qanaqa orzularingiz bo'lgan? Bolalikdagi aynan bolalarcha orzuim, endi bittasini aytsam bo'ladi deb o'ylayman, hozir juda ham vaqti. Shu qo'g'irchoqlar, o'yinchoqlarni qo'lda yasardik biz. Mehnat darsimiz bo'lardi. Shu mehnat darsida qo'lda yasalgan qo'g'irchoq o'yinchoqlarimizni o'qituvchilarimiz o'zimizga berishardi-da endi. Eng zo'rlarini shu sinfxonamizga qoldirardik, yana uni nusxalarini o'zimiz uyda yasardik-da. Mana shu qo'g'irchoqdan singillarim bilan, biz oilada 3ta qizmiz, singillarim bilan shu teatr qo'yardik-da, qo'g'irchoq teatri. Mana shunda kelajakda shu dublyaj
da qatnash kim kelardi shu qo'g'irchoqlarga shu bolalarcha ovoz bergisi kelardi. Ovoz bergim kelardi. Obrazlarni tasavvur qilib. Ha, kirib shu bo'g'irsoqmi bo'g'irsoqga o'xshab, bo'rimi bo'riga o'xshab shunaqa ovozlar berish orzu qilganmiz. Ana o'shanda bilingan ekan-da. Ha, san'atga qiziqish o'sha paytdan boshlangan-da. Deyarli barcha muxlislaringiz sizni aynan Nargis qo'shig'i bilan tanishadi. Aynan mana shu qo'shiqni maromiga yetkazib kuylagansiz, o'zimga ham juda yoqadi. Endi faqat savol, nega endi u Nargis, Nargis deb qo'shiq aytdi? Bu o'ziga yarasha o'zini maqtashmi, reklamami? Eshitaylikchi. Shu ha desam yoqsa sizga. Shu haqda ko'p savollar bo'lgan. Doim bir xil javoblar aytib kelardim. Bugun sal o'zgartirish kiritmoqchiman javobimga. To'ldirmoqchiman desam bo'ladi. Faqat rostini aytasiz. Rostini aytmoqchiman bugun. Bu qo'shiq xabaringiz bor. Ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Kamoliddin Rahimov tomonidan ijro etilgan Nargis qo'shig'i. Ustoz bu qo'shiqni ijro etgan yillari bizni tug'ilgan yillarimizga to'g'ri keladi. Hozirda ham shu odat bor, agar e'tibor bersangiz, shu qizlar nomi bilan kuylangan qo'shiqlar urf bo'lib ketsa, o'sha yilda tug'ilgan chaqaloqlarni ham ismlari qizlarga shunaqa ism qo'yish bor, hozir ham bor bu odat. Endi o'sha paytlarda ham shu qo'shiq juda ham urf bo'lgan ekan. O'shaning uchun dadalarim ham shu payt yosh bo'lgan bo'lsalar kerak, mana sizlarga o'xshagan biz ikkinchi farzandimiz shu dunyoga kelganimizda niyat qilib shu Nargis degan ismni qo'ygan ekanlar. Qizimni shunday ko'rganda Vahey duvari degan ma'noda ikkinchisi ham qizmi vahey degan bo'lsa kerak yoki vahey yana qizmi degan ma'noda balki dadamdan uzr so'rayman hazillashdik lekin shu vahey degan joyiga ko'p muxlislar ham savol berishdi nimaga ayol kishi bo'lib turib siz nega ahahey ahahey qilib chaqirib yuribsiz deyishdi nega Nargis bo'lib turib Nargisni chaqirib olsiz o'zingiz chaqirib olsiz ham deyishdi lekin men shuni ustozdan so'raganimda ustoz shu ahahey degan joyini aytmasam maylimi endi ayol kishiman-ku yoki boshqa nola aytish kerakmi-ki endi maslahatlashganimda shuni tarixni kichkina tarixchasini aytib berganlar shu Namangan viloyatida bir tog'li g'ova degan qishloq bor ekan san'atkor do'stlari bilan sozandalar bilan o'tirishgan paytda dam olish jarayonida ha dam olish paytida shu qo'shiq dunyoga kelgan ekan Komil Devoni shoirimizni she'rlarini qarab turganlarda shu Nargis degan qo'shig'i ko'rib qolib shu torni qo'llariga olib aytib tursalar Komilg'a ahahey desalar yonidagilar kulib yuborishibdi-da hazillashyapsizmi ustoz endi biz sal mazza qilib eshityapmiz degan biz deyizdi mana qilib hazil hizil qilishib ustoz aytibdilar yo'q shu joy aynan qoladi shuning uchun man shu qo'shiq shu yerda yaraldi shu ahahey degan joyi uchun shu qo'shiqni qo'shiq qilib aytaman ijro etaman degan ekanlar chunki bilasiz tog'da u paytda endi uyali aloqalar umuman bo'lmagan uy telefonlari ham ba'zi birlarnikida bo'lgan o'sha paytda yigit qiz bir birini qanaqa chaqiradi tog'lik yigit qiz sevgan yigit qiz ahahey desa qiz javob beradi ahahey deb san menga javob beryapsan Nargiza san ham aytishing kerak deganlar shundan keyin shu joyi aytganman man o'zim uchun ham yangilik endi oxirgi paytlarda mana bugungi kunlarda siz hazilovuz qo'shiqlarni ko'proq kuylaysiz tabiatanchi qanaqasiz har bir xonanda men o'ylayman o'zini fe'l-atvoridan kelib chiqib repertuar tanlaydi qo'shiq she'r tanlaydi manda oldin tinglovchilarimiz tadbirlarga borsak odamlar savol berishardida sizni ko'proq kliplaringizni ko'rsak sokin taronalar ijro etasiz g'amgin sho'x qo'shiq ham aytasizmi yaxshi qilib qizdirib o'tkazib berasizmi deb so'rashsa hayron bo'lardim chunki mani tabiatim umuman o'zi sho'x xarakterim keyin aytdim shu ko'proq repertuarga kiritish kerak ekan demak hazil qo'shiqlarimizni ham keyin hazil yaxshi narsa mana sadil yaxshi biladi hazilni ko'taradi keyin hazil so'z hazil jumlalar odamni tarbiyalaydi hazil orqali odamga ozor yetkazmasdan o'sha muammoni yetkazsa bo'ladi yoki kamchiligini albatta tuzatsa bo'ladi kulgi orqali davol peshoningizga nimadir chiqibdi deb turib hazillashib qo'ysa bo'ladi ha peshoningiz qursin deb demak siz hozir o'zingizga yaqin qo'shiqlarni kuylayapsiz to'g'rimi shunaqa desak ham bo'ladi mana oxirgi qo'shiqlarim shu kelin kuyovlar o'rtasidagi hazil munosabat bevafo endi hormang aldadi yor aldadi sevaman deb aldadi
albatta buni oxirida baribir baxtli bo'lib ketishyapti, lekin ungacha o'sha qizni dardlarini shiringina noz, hazil orqali shu kuyovga yetkazib qo'yish. Har doimgidek erkaklar aybdor. Tan olish yo'q. Toji mahal qurib beraman deb aldadi. Hazil orqali dardimni aytib ketmoqman. Shuna o'zi bunday olganda dardli qo'shiq ekan-a, baribir. Baribir dardli qo'shiq. Ko'pchilik sizni og'ir ashula aytar ekan sizga. Endi shu o'rinda bir savol tug'ildi. Mana xonanda Nargiz, qaysi joylarda ko'proq qo'shiq kuylashni yaxshi ko'rasiz? Qanday joylarda? Biz o'zi kasbimiz shu, bayram tadbirlari, konsertlardan tashqari eng ko'p xohlagan qo'shig'imiz aytadigan joyimiz, men o'ylayman, o'zbek ayollariga ham, uy bekalariga ham bu juda ham eng qulay joy oshxona bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ana, ko'rdingizmi, go'zal o'rni olsa bo'ladi. Haqiqiy o'zbek ayoli shunaqa bo'ladi. Go'zal ham qo'shiq aytadi. Hozir aytib turdingiz. Ha, to'g'ri. Demak, oshxonada faolmisiz deyman? Ha, ovqat qilishni juda ham yaxshi ko'raman. Bo'lmasam sizni Shirchoy oshxonasida sinaymiz bugun. Bilasiz, hamma mehmonlarimiz albatta ertalab bizga oshxonada qandaydir ajoyib taomni, nonushtani tayyorlab berishadi. Siz ham tayyorlanib kelgandirsiz? Ha, go'zalxon, men holva aytar o'zimizning milliy taomimizni tayyorlab bermoqchiman, chunki bayramlarimizda ham kelin ko'rishga borarlarga, hayitlarda, shu bayramlarda, shu bayram dasturxonini holva aytarsiz tasavvur qilish qiyin. Bo'ldi, bo'ldi, ishtaham ochilib ketdi. Ishtaham ochilib ketdi. Bunaqa ko'p ta'rif eshitmaganman ovqatga qadar. Yegis kelib ketdi. Shuning uchun tezroq oshxonaga o'tamiz. Sabrim chidamayapti, iltimos. Marhamat, demak, qadrli tomoshabinlar, hozir endi oshxonaga o'tamiz. Nargizning qo'llaridan holva aytamiz. Mana biz oshxonadamiz. Demak, ertalabki nonushta sifatida holva tayyorlashga barcha mahsulotlarni tayyorlab qo'ydik. Nargiz, nimalar kerak bo'ladi bizga? Bu juda ham nima deydi? Kam narsa talab qiladigan taom. Mana ko'rib turibsiz. Suv, o'simlik moyi, un, ozgina shakar, oshxona idishlari, qozon kerak, gaz kerak. Endi bu sizlarga ermay qilib turasizlar. O'zim ham hayron bo'lib, yoshligimda yegan holva aytarlarimdan hech magiz chiqmagan edi. Mag'iz sizlarga boshlovchilarimiz band bo'lib turishgan paytda mana shu taomni pishirib bermoqchiman. Quvvat ekan, quvvat bo'ladi. Bemalol olishingiz mumkin. Mening quvvatim o'zimga yetarli. Marhamat. Marhamat, kirishamizmi? Holva aytarni pishirgani kirishamiz. Endi boshlovchilarimiz ham zerikmasligi uchun ularni ham ozgina yumushlar bilan band qilib qo'yamiz. Juda ham kichkina yumushlar. Sadurlar, siz mana shu suvni, mana shu shakarga shu qoshiq bilan chiroyli qilib eriguncha aralashtirib berishingiz kerak. Bo'ldi. Boya oshxonada faolman deganingizda xo'jayiningizga sal havosim kelyotgandi. Endi bunaqa fikrdan sekin qaytolman, chunki mana hozirda. Endi chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deyishadi. Keling, o'zingiz qo'shiqni aytib beray. Qo'shiq, albatta qo'shiqsiz, chunki boya oshxona meni qo'shiq aytishga eng yaxshi ko'rgan joyim dedingiz. Men shu qo'shiqlarni jazli ovqatlar uchun o'sha nima deydi, qovurib pishiriladigan ovqatlarga shu qo'shiqlarni aytaman. Ritm bo'ladi, ritm, jiz, biz, jiz, ana. Qaynatma sho'rva mastava degan ovqatlarda sokin tarona ijro etamiz. Bugun endi bu holva aytar Shechim o'rtacha chiroyli. Xolagan qo'shiq, retro qo'shiq so'rayapti holva aytar. Holva aytar retro. Retro so'rayapti, retro. Qadimiy qo'shiqlardan. Yaqinda bir yangi qo'shiq yozdim. Endi hozirgi yoshlarimiz uchun bu yangi qo'shiq, lekin ota-onalarimiz uchun qadrdon qo'shiq hisoblanadi. Retro desak ham bo'ladi. Shuni klipini suratga olyapsak, rejissyor so'rayapti-da, men rejissyorga aytdim.
Şu original eski taronani o'sha kasetadan olib, ozgina boshiga shuni qo'yib yuborsangiz bo'ladimi? Ham o'sha ijrochining hurmati, o'sha bastakor, shoirli hayot, shular eshitsa xursand bo'lishardi desam, aytayaptilar, "E qanaqa bo'larkin?" dedilar. Keyin shuni boshiga shu asl ijrosini qo'ydik, davomiga hozirgi zamonaviy musiqa ovozlari bilan jo'rlikda aytilganini davom ettirdi. Endi mayli, endi ko'p ta'riflamayman dera. Bunda erkak kishilar ham qo'shilib aytgan joyi bor. Sadirlarga murojaat qilamiz. Sadirlar men aytgan birinchi qatori aytib berasiz, qaytarib. Bo'ldi, men o'zim uncha-muncha xonandalardan yaxshi ashula aytaman deb yuradi ko'pchilik xonandalar. Qani ketdik. Oh, atir gul. Atir gulim, gulim, gulim. Oh, atir gul. Oh, atir gul. Atir gulim, gulim, gulim. Oh, atir gul. Olamlarga tatir gulim. Oh, atir gul. Oh, atir gul. Sarhush turman xushbo'ylarin taratadir atir gulim. Oh, atir gul. Oh, atir gul. Atir gul. Aytib yurganlarda oldi ekanlar. Sadula tanirkanlar bu qo'shiqman yangi bulaga deb o'tiribman. Mayli, sizni ko'rmoqchi bo'ldingizmi? Qozonimiz qizidi. Bemalol bir cho'mich yog' yetadi bizga. Endi moyi ko'p bo'lib ketsa ham darrov bilinadi. Yog'liq bu. Ha. Medaga tegadigan bu. Medaga tegadi. Keyin jig'ildoningizni qaynatib yuradi kuni bo'yi. Shuning uchun hamma narsa me'yorda bo'lgan yaxshi, Sadirlar. Albatta, chunki men xolvetar yeganda to'g'risi odam yoshligini eslaydi. Chunki bizni yoshligimizda juda ham onam ham juda ko'p xolvetar pishirib berishardi. Deyarli har hafta bir xolvetar kuni bo'lardi. Hammasinimi? Ha, hammasini shu barlashtirib ketdingiz. Issiq suvga qo'shyaptilar, issiq suvga shakarni qo'shib ertayaptilar. Shakar yo'q bo'lib ketishi kerak, Sadirlar. Uy yumushlari bilan, suratga olish jarayonlari bilan, bolalar parvarishi bilan ishlarni shoshib-shoshib qilaman. San'atkor sifatida siz qanday qilib bularning barchasiga ulgurasiz? Qiyin emasmi? Men endi har kuni shu ishni qilaman deya olmayman, lekin soat shu 10 da kirib kelsak ham baribir o'zim uyda ovqat qilaman. Soat 11 bo'lsa ham. Shuning uchun targ'izgan narsalar yo'q menda. Sal qomatli o'zgarib turgani ham balki shundandir. Ko'pchilik aytadi-yu, 6 dan keyin ovqat yemaymiz, shu chiroyli qomatga ega bo'lish uchun deb. Biz rosa ochib qilib kelib qilib yuboraveramiz. Sal ichib ko'ringchi, shirin suv bo'ldimi ekan? Shirin suv? Sharbat. O'ta shirin suv bo'ldi, o'ta shirin. To'g'ri shirat qiltiradi, to'g'ri yutaldingiz. Yutaldim. To'g'ri yutaldimmi? Demak, to'g'ri vaziyat. Sal ish yutalmadimmi hozir? Xayrli tong, aziz yurtdoshlar. Yangi kun barchangizga faqat yaxshilik olib kelsin. Yog'ni qizdirib olamiz-da, unni ozgina-ozgina qilib tezroqroq kovlab turishimiz kerak, chunki bu dumaloq ozginadan solib tez-tez-tezsiz kovlab turish kerak. Dumaloq bo'lmasligi kerak, dumaloq bo'lsa ham xunuk ko'rinadi, ham ichida un qotib turadi. Yeganingizda yangi un chiqadi-da, pishmagan bo'ladi. Bemalol. Mana ko'ryapsiz. Mana xolvetar qilishni bilmagan uy bekalarimiz. Yo'q, endi bilmagan ayol bo'lmasa kerak. Bo'lishi mumkin. Bu bolalar juda yaxshi ko'radigan narsa-da. Ham juda xuddi murabboga o'xshaydi, shirin-shirinda shirinlik. Mana ko'rdingizmi, darrov qumoq-qumoq bo'lib, mayda bo'lib ketishi kerak mana mamlaqa. Qarang, uqalanib. Unni qizdirilgan yog'iga qo'shgandan keyin mana Sadirlar o'rganyaptilar yaxshi, shogird. Mana bu cho'mich bilan tez-tez aralashtirib turish kerak, chunki bu dumaloq bo'lib qolmaslik kerak. Keyin mana hididan bilayotgan bo'lsangiz kerak, xuddi kuyganga o'xshagan ta'm kelyapti, lekin hali kuymadi. Kuyish kerak. Hali bor, qizarish kerak. Siz shunaqa deb o'tyapsiz menimcha. Yo'q, yo'q, mana rangidan ham bilsiz bo'ladi-ku. Qanchalik qizil, to'q rang bo'lsa, ishtahani ochadi. Lekin men o'zim qizilni yoqtirmayman. Sal ochiqroq rangni yaxshi ko'raman. Mana sekin-sekin qizarishni boshlayapti. Bu o'sha to'liq to'q rangga kirguncha kutamiz. Nargiz asli Namangandansiz. Namanganni olmasi degan qo'shiq juda ham mashhur bo'lgan qo'shiq. Namanganni olmasi anor bordir ey. Ajoyib, olmani ichida anor bor. Bag'ish etgan o'sha dildor ey degan shular bor.
olmani ichida anor ham bor-da, to'g'ri? Bor, bor, mevalar haqida-da. Ha, ana shunaqa qo'shiqlar bor. Namanganning o'zi so'lim go'shalar juda ko'p bo'lsa kerak, juda chiroyli joylari bor. Mana oromgohlari bor, ob-havosini o'zi davo bo'lgan joylari bor. Buni aholimiz yaxshi bilishadi. Juda ko'p mehmonimiz bo'lishadi Namanganda. May, iyun oylarida yilda bir marta 3 kungacha shu gulbayramlari bo'ladi. Agar bormagan bo'lsanglar, men sizlarga taklif qilardim bu yildan keyingi gulbayramiga. Yaqinda mana xizmat safari bilan Namangandan qaytdik. Endi u yerga borganimda qozonqovoq so'radim. Menga ajoyib bir kosada suyuq ovqat olib kelishdi. Ko'za sho'rvaga o'xshab ketadigan. Ha, to'g'ri. Mana farqiga borganman. Uni qachon farqiga bordim? O'zim o'sha viloyatdan bo'lganimga u joyda biz qozonqovoq o'shani yeb yurardik. Toshkentga kelganimizdagi qozonqovoq boshqacharoq tortilar ekan. Qozonqovoqning suyug'ini ham foydasi juda katta, to'yimli juda ham. Lekin menga ko'pincha mana turmushga chiqqan paytimda turmush o'rtog'im ham shu yangi oilamdagilar meni rosa kuldirishdi, ajoyib savol bilan. Biz Namangan viloyatini Chust degan shahardamiz, Chust tumani. Chustda pichoq do'ppilar bilan mashhur, balki do'ppi tikadi deb o'ylashgan meni. Do'ppini tikishni bilishim shartligi haqida haqiqatan to'g'ri tanbeh berishdi. U yerning qizlari albatta do'ppi tikishni bilishi kerak. Do'ppi qiyiqcha, qiyiqchan chetiga, masalan, sadullar baxtli bo'ling deb yozib, chetiga chiroyli qilib. Endi bu havasda. Yoshligingizda o'sha qizlar bilan gurra-gurra o'tirib olib, ro'molcha to'qib, o'sha qiyiqchalarni chetiga yaxshi ko'rgan odamimiz ismlarini yozib, shunaqa narsa istalaydi. Lekin u sekin-sekin esdan chiqib qolyapti. Shu san'atdan band bo'lib ketib qolib, keyin farzandlarimizga o'rgatib borishimiz kerak-ku. Biz shuning uchun onamiz, ayolimizki, haqiqatan shu narsani meros qilib bolalarga o'tkazib yurishimiz kerak. Buning uchun o'zimiz yaxshi bilishimiz kerak, o'zi qilayotgan ishimizni. Mana kitob navaroligin, mana bu diskni ko'rgin, shu belvo tikish texnikasi yoki do'ppini mana shunaqa tikiladisak, u endi noto'g'ri. Suv qo'shamiz sekin-sekin. Mana hozir endi polvetarimizga suvni qo'shdilar Nargiz. Hozir o'sha boya aytganlardek xamirlar yig'ilib qolmasligi uchun kurashyapman. Tinimsiz to'xtamasdan, rostdan boya aytganimdek sizni ko'rib o'zimni qo'llarim og'rib ketdi. Mana shu joyda o'zbek ayollariga nima deydi, hurmatim yana ham oshdi. To'g'risi. Endi dasturxonda ko'rganingizda darov eski tushadi. Oshxonada ishlagan ayollar doim qomati joyida turadi, chunki mana bu hammasi gimnastikada. Hammasi shu badan tarbiya mashqlari, ovqat tepasida turgan ayol och qolmaydi, chunki ana hidiga to'yib qoladi-da, shuning uchun qomati joyida turadi. Lekin eng saralarini birinchi men o'ylardim, nimaga bu o'zi qilgan ovqatini o'zi yemas ekan? Nimadir qo'shdimi-ki? Shunaqa deb. Sababini endi sekin-sekin bilyapmiz mana. Mana ham xo'jayinim shunaqa deydilar, turmush o'rtog'im. Ol endi o'zing ham ol, ber endi birinchi ol, berdi hazillashadilar, shunda aytaman, ha, gumon qilyapsizmi biror narsa? Men to'ydim deyman, sen go'shlarni yeb qo'yibsan deb tepasidan kulishadilar. Ha. Mana qarang. Xuddi shunaqa, mana qozonga yopishib qolmayapti. Xuddi qirqib olsa bo'ladigan darajada. Men ijtimoiy tarmoqlarda xolvaytarni boshqa turlarini ham ko'rganman. Men uni shokoladni bo'ylaganman. Shokolad singari plitka qilib kesib qo'yibdi. Shu darajada quyilib pishgan, lekin bizga bo'ldi. Quyiltirmasligimiz kerak. Uyda ham salfetka berib yuboring, mana qozonni bu yoqqa qo'y endi. Onam tayyorlaganlarda ham shunaqa bo'lardi, sal quyuqroq bo'lib. U o'zi tarelkaga suzib qotirib qo'ysa bo'ldi. Shokoladga o'xshab qotib qoladi. Qolvaytari shunaqa bo'libdiki. Endi o'zim maqtadim. Yemasdan olib qo'ygisi keladi odam. Qo'shib deysiz ham bo'ladi, vilka deysiz ham bo'ladigan darajada. Ko'rinishi juda ham chiroyli, yaxshi. Yegansan, yeging kelar. Yeb ko'ring, bilasizlar ham ajoyib. Mana aziz muxlislar, qolvaytarimiz pishdi, uni bir ajoyib mana shunaqangi milliy likopchamizga suzildi. Sopol lagancha, kichkinagina laganchaga ajoyib qilib suzdilar hozir Nargiz. Endi uni totib ko'rish navbati keldi, kichkina qoshuvchalarni. Go'zal xonga. Men endi sal quyuqroq variantini tayyorlagandim. Buni suyuq qilsa ham bo'ladi, nonla ilib yeydigan. Qani olinglar. Oling. Albatta sizlarni kuzatib bo'lib, keyin yemoqchiman. Juda ham shirin. Juda yaxshi. Juda ham shirin, sal noto'g'ri ta'rif bo'ladi. O'ta shirini ham tomoni qirishim mumkin. Bu hammasi me'yorida bo'pti. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda qoyil qoldirdingiz rostdan ham. Olinglar, osh bo'lsin. Aytganingizdek, o'sha oshxonani juda yaxshi ko'raman deb
ispot bo'ldi bu taom. Mana shu gaplarga. Rahmat. Go'zal yoqmadimi? Juda ham yoqdi, juda ham yoqdi. Endi nima deydi? Ijodingiz ham shunaqa maromida, quyuqda bo'lishini tilaymiz. Biz ko'rsatuvimizga kelganingizga yana bir bor juda ham katta rahmatlar deymiz. Rahmat. Juda xursand bo'ldik bugun siz bilan suhbatlashganimizdan. Albatta. Kayfiyatimiz yana ham ko'tarildi. Yana kelib turing, yana ajoyib-ajoyib taomlar bilan bizni xursand qiling. Muxlislaringizga tilaklaringiz bo'lsa. Rahmat. Men bugun shu shirchoyga taklif qilganingizlar bahonasida o'zimni ancha yuragimdagi gaplarimni aytib oldim. Ko'p savollar berdinglar, unga bir to'plab yurgan gaplarimni, dardimni sochib oldim dedi dasturxon qilib. Ancha o'zim ham juda ham kayfiyatim ko'tarildi. Men bu ko'rsatuvga va ko'rsatuv ijodkorlariga omad tilayman. Chunki har kuni har xil uchrashuvlar, har xil savol-javoblar juda ham erkinligi bilan ham shunaqa chiroyli savollar berishyaptiki, biz ancha-muncha matbuot, gazeta jurnallarida, efirlarda eshitmagan javoblarni eshityapmiz san'atkorlarimizdan, qatnashchilarimizdan. Biz uchun har kuni kutadigan qiziqarli ma'lumotlarga juda boy bo'lgan mana taronalar, hattoki ko'rsatiladigan film, hujjatli filmlar hammasi bir-biridan chiroyli, juda ham ma'lumotlari betakror, biz sog'inib kutamiz. Ana, rahmat kattakon deganingizga. Rahmat. Faqat yaxshi kayfiyatda ko'rish nasib qilsin. Aziz muxlislar, studiyamizda velosipedni ko'rib hayron bo'layotgandirsiz, lekin hayron bo'lishga hojat yo'q, chunki navbatdagi mehmonimiz dunyoni velosiped orqali sayohat qilayotgan birinchi o'zbek sayyohi Xursand Sherov bo'ladilar. Assalomu alaykum Xursand. Assalomu alaykum. Shirchoy ko'rsatuvida sizni xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Endi o'z-o'zidan velosayyoh degandan keyin birinchi navbatda tug'iladigan savol: nega aynan velosipedda sayohat qilish? Bunga sabab nima bo'lgan? Balki o'sha haydovchilik guvohnomasini yo'qligimi yoki bo'lmasam boshqa yo'llar bilan sayohat qilish xohishi yo'qligimi nima sabab bo'lgan deb o'ylaysiz? Yoshlikda olgan o'sha falokatga uchrab 4 yil 45 kun travmatologiyada davolanib chiqqanimdan keyin yillar o'tadi, ulg'ayamiz, maktablarni bitiramiz, oliy dargohlarni bitiramiz. Ana undan keyin mana san'atkor bo'lganimdan keyin shu 2000 yilda Turkistonda O'zbekiston do'stlik jamiyati qoshida konsert uyushtirishganida shu konsertga meni taklif qilishdi. Shunda negadir aytdim yuragim sanchibdi, shu nimagadir shunaqa bo'lib qoldi birinchi marotaba. Mana shu sabab bo'ldiki, meni tekshirsa professorlarni aytishicha yurak kasalligiga chalingan ekanman. Shunda siz shu xirurglar ko'rishib o'zlari aytishadi deyishdi. Shunda qarasam jarrohlarga to'g'ri keldim. Ular aytishdi, yo'q, yurak kasalligiga chalinmagansiz. Sizda qattingiz jarohat oldi. Ha, shuni hech kim so'ramagandi shu paytgacha. Faqat bitta oddiy sizni narsa davolaydi, velosiped deb qoldi. Endi bilasizmi? Birinchidan insonga o'ta sabr toqat berilganligini hammamiz bilamiz, kimgadir o'sha narsa berilgan bo'lsa, iroda kuchli bo'lish kerak ekan. Men shuni yengdim. Men birinchi O'zbekistonni aylanib chiqish uchun ipak yo'lini tanladim. Shunda mana shu velosiped menga yordam berdi. Men o'zimga hisob bosaman. Bilasizmi, to'g'risini aytsam, velosipedda sayohatga chiqish, umuman boshqa mamlakatga chiqish men uchun juda ham vahimali. Birinchi bo'lib qaysi mamlakatga borgansiz? Mani eng birinchi O'zbekiston hududidan chiqib ketish Qozog'iston cho'llari orqali ana mashaqqat. Moskvaga borasiz. Chegaralardan o'tayotganda hech qanaqangi muammo bo'lmaydimi? Hamma narsaning qonun qoidalari bor. Chunki o'sha vizali bor davlatlarga kirish uchun ruxsatnoma olish kerak. Sizni ko'rgan tekshiradi. Avvalambor hech qanaqa qonun qoidalarini buzmasdan o'tsangiz, marhamat, xush kelibsiz. Shunday uzoq safarlarda sizni noqulay ob-havo sharoitlari qiynab qo'ygan bo'lsa kerak. Shundaymi? Ha, bunga tayyorgarlik ko'rish kerak. Yomg'ir yog'ayapti. Kiyimlarimda hamma yomda o'tib ketdi. Men olgan kiyimlar bardosh bera olmadi. Shunga tayyorgarlik ko'rish kerak edi. Mana endi borgan sari o'rganganingizdan keyin sekin-sekin o'rganamiz. Sizni gaplaringizdan kelib chiqadiki, ob-havoni hisobga olmasdan hech qanday safarga chiqib bo'lmaydi. Aziz muxlislar, eslatib o'tamiz, bugungi shirchoy dasturimizning mehmoni birinchi o'zbek velosayyohi Xursand Sherov bo'ladilar. Yana bir bor xush kelibsiz, Xursand aka. Velosipedda
olis bo'lgan Xitoy o'lkasiga safar qilibsiz. Mana shu o'lkaga safar qilgan chog'laringiz haqida, safar taassurotlari haqida bir muxlislar bilan ulashsangiz. Berilgan marshrut, berilgan kilometr kuniga 300 kilometrdan boshimga to'g'ri keladi. Bu juda o'ta og'ir. Men bilmagan ekanman, ammo o'rtasini olganimda keyin 200 kilometrga tushdim. Chunki men o'zimni haddan tashqari hamma narsani unutib yubordim. Faqat shu vatan uchun kelishim kerak, sog'-salomat kelishim kerak, bayramda yetib kelishim kerak, shu vatan uchun bitta sovg'a qilishim kerak, 25 yoshga to'lgan deganim uchun. Shunda men shunda chegarada tursam, nagadir hayajon bosdi. Hayajon nima? Chunki 2000 kilometr o'rimchidan keyin sahro boshlanadi. Bizda hududimizdagi o'sha Buxoro cho'llari, Turkmaniston oralig'idagi cho'l, Surxondaryo oralig'idagi cho'llardan sinovdan o'tganman. Ammo men uchun sinov 200 kilometrlik Qozog'iston cho'llari o'ta mashaqqat bo'ldi. Butun yomg'ir, har kuni yomg'ir, meni ko'rgan odam to'xtatib, "Ukajonim, bu ahvolingni ko'rib yiqilasan, yiqilgan joylarim bo'ldi, uyqu dam olmaganim tufayli." Ammo yetib oldim, manzilimga yetdim. Respublikamizning 25 yoshga to'lgan munosabati bilan men O'zbekiston Xitoy davlati oralig'idagi ilk ipak yo'lini sharafli ado qilib yurtimga sog'-salomat qaytib keldim. Shu bilan ipak yo'li Xursand Sherov nomidan tarix satrlarida yozib qolinadi. Bugun 18-noyabr O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ini qabul qilingan kuni. Mana shu chet mamlakatlarga borganda, o'sha mamlakatlarning bayroqlari qatorida bizning ham bayrog'imiz xilpirab turganini ko'rsangiz, qalbingizdan nimalar o'tadi? Xitoy davlatini markaziy Pekin, Chinani o'sha baland qadimiy devorlarida bayrog'ini xilpiratib ko'tarib, gimini aytaman deb niyat qilib boradim, aytdim. Rahmat. Chunki bu butun dunyoni g'ururi bizni bayrog'imiz ko'rib, sizlarning bayroqlaring chiroyli degan odamlarni ham ko'rdim. Mana yurtdoshlar, aynan va'da qilganimdek, men Xitoyning baland oltin devorlari oldidaman. Xursand aka, navbatdagi safarni qayerga mo'ljallayapsiz? Ya'ni qaysi yurtlarga bormoqchisiz? Endi bilasizmi, reja o'ta mas'uliyatli bo'lyapti. Endi aka, siz san'atkor uchun, yurtimiz uchun bosibsiz. Sizga bitta taklif tushdi. Bilasizmi nimada? Hindistonga qarab kimning izini bosishim kerak? Bobur Mirzoni. Bobur Mirzo izidan film olmoqchimiz. Shuni sizga ishonamiz deb Bobur fondidan Andijondan chiqishdi. Va aytib, "Men san'atkorman, men velosipedchi emasman" desam, "Yo, mana ko'rdik. To'g'ri, endi sog'lik tomonidan yaxshiman, sog'pasonman." Bu yoshlarga o'rnak bo'lsin, chunki velosiped bu harakat. Inson doim harakatda bo'lish kerak. Xursand aka, deyarli ko'pchilik ko'rgan dunyo bo'ylab 80 kun degan badiiy film bor. Endi u filmda har xil transport vositalaridan foydalanishadi. Men sizga shuni tilakdoshimanki, mana shu o'zingizni siz uchun qadrli bo'lib qolgan velosipedda dunyoni kunini yetmaymiz. Dunyoni velosipedda yer sharini aylanib chiqib O'zbekistonga qaytib kelib, mana butun dunyoni mana shu velosipedda ko'rib keldim deb o'zingiz aytgandek baland tog'ni tepasida baqirib qo'shiq aytish nasib qilsin. Rahmat. Men ham fikringizga qo'shilaman Sadulla. Sizga tashrifingiz uchun rahmat deymiz. Hayotingiz sarguzashtlarga boy bo'lsin. Keyingi sarguzashtlardan so'ng yanada ko'rishaylik, suhbatlashaylik.
Yana bir bor rahmat. Ha, go'zal. Bugungi mehmonimiz Xursand aka Sherovga juda ham havasim kelyapti. Qarang, velosipedda dunyo bo'ylab sayohat. Bir tin kerak emas, hamma narsa tekin. Ha, shu joy yoqdi sizga. Umuman sarf xarajat qilmasangiz, Asadulla. Nima deysiz endi? Lekin ovora ham bo'lmang. Bu ish sizning qo'lingizdan kelmaydi. Mana shunaqa sizda har doim meni imkoniyatlarimni to'g'ri baholay olmaysiz. O'zi har doim shunaqa. Atrofingizdagilar sizni imkoniyatingizni to'g'ri baholay olmaydilar va sizga ishonqiramay qaraydilar. Bunday qilish kerak emas azizlar. Har doim yoningizdagi insonga o'zingga ishon. Mana shu o'ylagan maqsadingga albatta yetasan deb unga dalda bersak, u albatta o'z maqsadiga yetadi. Bu fikringizga qo'shilmay ilojim yo'q. Nima bo'lganda ham bu ishni uddalayman deb harakatni boshlang. Va shunda ishlaringiz har doim 5 bo'ladi. Biz esa hozircha siz bilan xayrlashamiz. O'zingizga bo'lgan ishonch sizni hech qachon tark etmasin. Xayr azizlar. Ko'rishguncha.